Assalomu alaykum azizlar. Ushbu rolik orqali sizlarga iste'dodli aktyor Rixsitilla Abdullayevning hayoti va ijodi bilan bog'liq ma'lumotlarni berib o'tamiz. Aktyor Rixsitilla Abdullayev 1978-yil 5-aprel sanasida Toshkent shahrida tavallud topgan. U oilasida eng kichik farzand hisoblanadi. U 1995-yilda Mannon Uyg'ur nomidagi san'at oliygohining drama va kino aktyorligi bo'limiga o'qishga kirgan. Oliygohni tamomlagach, o'z faoliyatini 1999-yilda O'zbek Milliy akademik drama teatrida boshlagan. Rixsitilla Abdullayev aktyorlik faoliyati mobaynida bugungacha 10 ta film va 20 dan oshiq spektakllarda turli rollarni ijro etgan. U tomoshabinlarga nafaqat aktyor, balki boshlovchi sifatida ham yaxshi tanish bo'lib, bugungi kunda turli bayram va tantanalarda, shuningdek, Oydin hayot nomli teleko'rsatuvda boshlovchilik qiladi. Aktyorning shaxsiy hayot haqida. Rixsitilla Abdullayev 2002-yil sentyabr oyida O'zbekiston xalq artisti Yoqub Ahmedovning Nodira ismli qiziga uylangan. Bugungi kunda ularning bir o'g'il va ikki qiz farzandlari bor. Uning turmush o'rtog'i Nodira Abdullayeva bugungi kunda o'qituvchi sifatida faoliyat yuritadi. Hozirgi kunda bu aktyor o'z faoliyatini O'zbek Milliy akademik drama teatrida davom ettirib kelmoqda. Rolik so'ngida uning kelgusi ishlarida omadlar tilab qolamiz. Aziz tomoshabinlar, rolik sizga yoqqan bo'lsa, kanalga obuna bo'lishni unutmang.